Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Amerika'da ishlangan va islom dinini tahqirlovchi film internetga qo'yilishi bilanoq keskin qarshilikka uchrab, norozilik namoyishlari boshlanib ketdi. Ko'rganingizdek, ular qonli tus oldi. Amerika hukumatı filmni ham zo'ravonliklarni ham birdek qoralab, diplomatik korpuslar xavfsizligini ta'minlash uchun favqulodda choralar ko'rmoqda. Xo'sh, AQSh musulmonlari bu borada qanday fikrda? Benghazi ve Qohiradagi voqealar amerikalik musulmonlarni dahshatga keltirdi. Bir guruh yetakchilar Washingtonda matbuot anjumani o'tkazib, AQShning Liviyadagi elchisi Chris Stevens va konsullik xizmatchilari o'ldirilganini qoraladi. Payg'ambarni haqoratlovchi filmdan g'azablangan olomon Benghazi shahridagi konsullikka o't qo'ygan. Bu film mening ham dilimni og'ritdi, deydi Imom Majid. G'azablanish tabiiy, chunki payg'ambarni yaxshi ko'ramiz. Lekin bunday nojo'ya ishlarga undan ibrat olgan holda javob qaytarish to'g'ri emasmi? Boshqalarni o'ldirishga undayotgan insonlarga ergashib, payg'ambarning yuzini yerga qaratib qo'ymayapmizmi, deb so'raydi imom. Ravin David Saperstein Washingtondagi Yudaizm diniy harakatlar markazini boshqaradi. Uning aytishicha, hujjatli film ataylab dinni haqoratlash, pastga urish, tuhmat qilish uchun yaratilgani ko'rinib turibdi. Ommani zo'ravonlikka boshlashi aniq edi u. Film mualliflari uni 11-sentyabr arafasida chiqargani ayniqsa jirkanch ish, deydi Ravin. O'xshash voqealar avval ham ro'y bergan. 2008-yilda daniyalik siyosatchi Qur'onni badnom qilgani Indoneziyada musulmon ahlini oyoqqa turg'izgan edi. Haris Tarin musulmonlar ham Amerika jamiyatining ajralmas qismi ekanini targ'ib etuvchi Washingtonda asoslangan tashkilot direktori. Bir-birimizni tushunaylik, munosabatlarni yaxshilaylik, demokratiyani targ'ib qilaylik degan qarashlar ularga begona. Ularning ishi yovuzlik, nafrat hamda Amerika va musulmon davlatlarini bir-biriga qarshi qayratish, deydi faol. Liviya va Misrda ommani o'sha film jumbushga keltirdi, ammo AQShni islom dushmani deb o'ylaganlar xato qiladi, deydi Tarin. Islom olamidagi birodarlarimizga shuni aytmoqchiman. Amerikada musulmonlar diniy erkinlik ne'matidan to'la foydalanayotgan faol bir jamoa. Diniy yetakchilar deydiki, islom va Amerika o'rtasida hech qanday mojaro yo'q. Fitnachi guruhlar uni qo'zg'atishga harakat qilmoqda. Shohruh Hamro, Washington.